Munosabatli. Ra'no Mo'minova. Har biringizdan, azizlarim, man o'zimga judayam ko'p narsani olganman. Xalqaro adabiyot, san'at, madaniyat va ijtimoiy fanlar akademiyasini haqiqiy a'zosi, akademik unvonini berishga qaror qildik. Alloh yuqtirgan ilmi bilan, nafosati bilan, shaxsiy o'rnakligi bilan ularga yupanch bo'layotgan, to'g'ri yo'lni ko'rsatayotgan Ra'noxonim Mo'minovani qilayotgan imkoniyati cheklangan bo'lsa-da shu narsani qilayotganliklari juda katta tahsinga sazovordir. Ra'no shunaqa inson. Qilayotgan amallarini darajasini juda kichkina deb biladigan inson. Sizga o'xshasin, qalbi sizga o'xshasin, odobi sizga o'xshasin deydigan narsani ko'ramiz. Sizni xalq yaxshi biladi. Siz tarixda qoldingiz, xudo xohlasa. Furug'i tasvirlayaptilar, lekin ichi to'la dard. Butun dunyo xalqi qarshilik choladi. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Xalqning mehru muhabbatiga sazovor bo'lgan nurli ayolga yangi maqom va e'tiroflar muborak bo'lsin.